Dush qabul qilmayapmiz o'zi. Men tanimaydigan erkak bilan dushga tushmayman. Nega, yaxshi tanishib oldik-ku. Endi birga dushga tushadigan darajada tanishmasmiz-ku. Shunaqa tanish bo'lguncha kutamizmi endi? Dushga tushmay. Ha, Aytmasam bo'lmaydi endi. Sen yaqindan beri sasishga boshlading. Yomon hid chiqyapti sendan. Ha? Xafa bo'lmayu, lekin kichkina bo'lib turib rosa sasirkansan. Qo'lansanmi, ter hidimi, xullas har xil hidlar aralashib bitta bo'lib taralyapti sendan. Kambag'al talabani paypog'idan battar. Bo'ldi. Hoy, qarama. Qarayotganim yo'q. Shampunni olib ber. Bu senchi? Ma. Qarama. Qarayotganim yo'q. Qarama, qarama deysan? Yo'q qarayotganim. Oy, Hammasi yaxshimi? Ha, Yordam kerakmi? Qarama, bo'ldi. Boshqa yordam kerak emas. Yordamlashmaymiz unda. Merjan. Rostini aytchi. Xo'sh. Rostdan sasiyapmanmi? Yo'q, shunchaki har kuni dush qabul qilib o'rganib qo'yganman.